Markaziy Osiyo yoshlar forumi mamlakat yoshlari taqdiri va kelajagi uchun tashlangan navbatdagi muhim qadam, yangi g'oya. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan tashkil etilgan forum Markaziy Osiyo davlatlari o'g'il-qizlarini bir davraga jamladi. Ular uchun ochiq muloqot maydoni yaratildi. Qarashlar, fikrlar to'qnashuvi, g'oyalar almashuvi, bularning hammasi iqtidorli, intiluvchan qardosh xalqlar o'g'il-qizlari ishtirokida amalga oshirildi. Joriy yilning 18-20 may kunlari Toshkent viloyatidagi Astrum IT akademiyasi Markaziy Osiyo yoshlar forumi ishtirokchilariga o'z bag'rini ochdi. Markaziy Osiyo mamlakatlari yoshlari o'rtasidagi ishonch va do'stlik aloqalarini yanada mustahkamlashga xizmat qilgan forumning dastlabki kuni tanishuv va muloqotdan boshlandi. Informatsion texnologiyalar sohasidagi ta'limning yangicha qarashlarini o'zida jamlagan mazkur ta'lim muassasasi va u yerda yaratilgan sharoitlar mehmonlar e'tiborini tortdi. Ishtirokchilar akademiya imkoniyatlari bilan tanishdilar. Ilm, fan va axborot texnologiyalari yo'nalishlarida bilim va tajribalarini oshirish maqsad qilingan forumda mamlakat yoshlari tengdoshlari bilan o'zaro fikr almashdi. Forumda Markaziy Osiyo mintaqasidagi yoshlar siyosatiga mas'ul davlat organlari va jamoat tashkilotlari rahbarlari, xalqaro va respublika fan olimpiadasi g'oliblari, xalqaro darajadagi yosh shaxmatchilar va grossmeysterlar, shuningdek, axborot texnologiyalari sohasi bo'yicha har bir mamlakatdan 20 nafardan, O'zbekistondan 70 nafardan ortiq yosh mutaxassislar qatnashdi. 3 nuqtada ishtirokchilar tegishli mavzular bo'yicha trening mashg'ulotlarida jam bo'ldilar. Har bitta mavzu bo'yicha fikrlar o'rtaga tashlandi. Bu esa Markaziy Osiyo yoshlari uchun manfaatli bo'lgan loyihalarni ishlab chiqishga imkon yaratdi. Do'stona fikrlar, samimiy muloqotlar bu forum jarayonlari asosini tashkil etdi. Центральноазиатский форум, который проходит в эти дни в Ташкенте. Shu kunlarda Toshkentda o'tayotgan Markaziy Osiyo forumi faol va kreativ yoshlarni bir maydonga jamladi. Biz ko'rib turibmizki, haqiqatan ham Markaziy Osiyo davlatlari yoshlari hamjamiyatining liderlari Toshkentda bo'lib turibdi. Va albatta biz juda ko'p qiziqarli mavzularni muhokama qilishga muvaffaq bo'ldik. Bu borada qo'shma takliflar ishlab chiqdik. Barcha ishtirokchilar O'zbekistonda yoshlar siyosati faol rivojlanib borayotganiga guvoh bo'lyapti. Biz bugun O'zbekistonlik ko'plab hamkasblarimiz O'zbekiston yoshlar ittifoqi, yoshlar ishlari agentligi vakillari bilan uchrashdik va albatta biz O'zbekiston o'z hududida amalga oshirilayotgan tajriba bilan yaqindan tanishdik. Bu ishlar o'zining ko'lami bilan bizlarni hayratga soldi. Har doim yoshlarning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlayotgan prezidentingizning sa'y harakatlarini alohida ta'kidlash joiz. Jumladan, hozir Toshkentda o'tayotgan Markaziy Osiyo yoshlar forumida ham Zakovat milliy loyihasida biz ham ishtirok etdik. Bu loyiha haqiqatan ham yoshlarni intellektual rivojlanish ruhida tarbiyalayotgani bilan ahamiyatlidir. Ko'rib turibmizki, O'zbekistonda istiqomat qilayotgan yoshlar juda progressiv va globallashuvning barcha jarayonlariga, ilmiy, intellektual, ijtimoiy-siyosiy jarayonlarga jalb etilgan. Albatta, yoshlar bu mamlakatning oltin fondi hisoblanadi. Men Qozog'iston delegatsiyasi vakili sifatida yana bir bor O'zbekistonda yoshlar hamjamiyatini rivojlantirish uchun juda yaxshi imkoniyat va sharoitlar yaratilganini ta'kidlamoqchiman. Bu yosh tadbirkorlar, olimlar, yoshlar tashkilotchilarini qo'llab-quvvatlash masalalarini qamrab oladi. O'ylashimcha bularning barchasi umumiy maqsadlarga erishish. Markaziy Osiyo hududida yagona yoshlar hamjamiyatini tashkil etishda asosiy vazifani o'taydi. O'ylaymanki, O'zbekistonda dolzarb bo'lib turgan masalalar bizning mamlakatimiz uchun ham birdek dolzarb. Shu bois yosh liderlar bugun nafaqat fuqarolik jamiyati, balki butun davlat oldida turgan masalalarni yechishda faol bo'lishi lozim. Forumda trening mashg'ulotlari bilan bir vaqtda zakovat o'yinlari, Markaziy Osiyo yosh shaxmatchilari turniri ham o'tkazildi. Yoshlar intellektual salohiyatini oshirishga qaratilgan tadbirlarda ishtirokchilar faol qatnashdi, o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishdi, yangi bilimlar olishdi. Bu o'yinlarni tashkil qilishdan maqsad, forumda mana shu eng bilimdon mintaqamiz yoshlarini birlashtirishdan maqsad
3-chi Renessans poydevorini yaratishda yoshlarni kuchlarini birlashtirish, ya'ni faqatgina birlashib biz ko'zlagan maqsadimizga erishishimiz mumkinligini, faqat do'stlikda, ahillikda, yakdillikdagina mintaqani rivojlantirishda, mamlakatlarimizni rivojlantirishda yoshlarimizni ham o'rnini alohida, demak, ko'rsatishimiz mumkinligini. Bunda bizni boy tariximizga, madaniyatimizga, ajdodlarimiz qoldirgan boy intellektual merosga tayanib, bugünni ve gelecekni yaşlarımız kolu bilan kuruş mümkünligi gayesini biz ilgari süreyemiz ve xursand bo'lyapmiz ki yaşlarımız şu gayeni chin dildan his qilib forumda faol ishtirok etyapti. Ya uvidela splochennost va vremya panelov foruma. Men forumning panel ishida hamjihatlikni ko'rdim. Bunday maydonda Markaziy Osiyo mamlakatlari yoshlarining uchrashishi bu juda zo'r. Bu yerda har bir ishtirokchi o'z mamlakatidagi mavjud masalalar va ularning yechimi haqida o'ylay boshlaydi. Bu kabi muhokamalar yoshlarda tanqidiy fikrlashni shakllantiradi. O'zbekistonda yoshlar tashabbuslarini qo'llab-quvvatlaydigan loyihalar jumladan bir yildan ortiq vaqt mobaynida ishlab kelayotgan portal Yoshlar ishlari agentligi tomonidan tanishtirildi. Bizga Yoshlar millat kelajagi fondi faoliyati ham juda ma'qul keldi. Menga fondning barcha soha va tarmoqlarini qamrab olgani yoqdi. Yana bir qiziqarli jihat shundaki, yoshlar haqida ma'lumotlar bazasini mavjudligidir. Yoshlar muammolari bo'yicha tadqiqot instituti faoliyatining yo'lga qo'yilishi bu juda ahamiyatli. 3-chi Renessans davrini qurmoqchimiz va bunda mintaqa yoshlarining birgalikda yuksalishi ahamiyatli. Bugunga kelgan mehmonlarimiz, qardoshlarimiz, to'siqlarimiz hammasi o'z sohasining mutaxassisi. Bu joydagi ximiya, biologiya, matematika sohasidagi ilg'or yoshlarimizning bir platformada muhokama qilinadigan masalalari endi yaratiladigan mukammal g'oyalarning mukammal loyihalarga asos bo'la oladi. Astrum IT Akademiyasida yangi manzil, Markaziy Osiyo yoshlar bog'i yaratildi. Mehmonlar ishtirokida mazkur bog'ning tantanali ochilish marosimi o'tkazildi. Ushbu bog' chin ma'noda Markaziy Osiyo o'g'il-qizlarining do'stona munosabatlarini mustahkamligi uchun yaratilgan go'zallik timsoli. Yaqin munosabatlar ramzi sifatida bog'ga daraxt ko'chatlari o'tkazildi. Shuningdek, forum doirasida delegatsiya rahbarlari tomonidan Markaziy Osiyo davlatlarida yoshlarga oid davlat siyosati yangi loyihalar taqdimotlari ham o'tkazildi. Forum Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Turkmaniston davlatlarining yoshlar siyosatiga mas'ul vazirlari ishtirokidagi o'zaro kelishuv va muloqotlarga ham boy bo'ldi. Ikki va ko'p tomonlama uchrashuvlar o'tkazildi. Hozirgi kunda barcha Markaziy Osiyo yosh mamlakatlarida yoshlar asosiy aholini qatlamini tashkil qiladi. Bu degani, agar biz mana shu yoshlarga to'g'ri yo'l yo'riq ko'rsatib, ularni iqtidori, salohiyati, bilimini, tadbirkorlikka qiziqishini, g'oyalarini to'g'ri baholab, o'z vaqtida investitsiya kirgizib, sarmoya kiritsak, bu Markaziy Osiyo uchun juda katta imkoniyatlar eshigini ochadi. Shuning uchun ham Markaziy Osiyoning eng yosh shaxmatchilari kelishdi, kuchli shaxmatchilar hozir shu yerda. Yana bir muhim yo'nalish zakovat intellektual o'yini. Nimaga zakovat intellektual o'yini desangiz, chunki bu sohada ham yoshlarimiz mana hozir ma'rifiy harakatga aylangan tizim, Markaziy Osiyoda ham buni ma'rifiy harakatga aylantirish g'oyasi bor. Bizning O'zbekistonimizda prezidentimizning e'tiborlari bilan bu tizim ancha rivojlandi. Endi Markaziy Osiyodagi hamkasblarimizga ham buni aytyapmiz. Ularga ham bu juda ma'qul keldi. Ular aytishyaptiki, biz mana shu akademiyaga o'xshagan joylarga biz o'zimizni yoshlarimiz jo'natsak bo'ladimi deb savol berishyapti. Biz aytyapmiz, prezidentimiz tomonidan yaratilgan imkoniyatlarda Markaziy Osiyo mamlakatlari yoshlariga mana shu akademiyada o'qish uchun alohida grantlar ham bor. Bu ham yangi imkoniyat bo'lishi uchun. Bu nima degani? Eng kuchli Markaziy Osiyo yoshlarini bilimlilari kelib shu yerda tahsil oladi. Do'stona uchrashuv va fikr almashuvlar mehmon ishtirokchilar uchun ham ancha zavqli o'tdi. Ular O'zbekistondagi yoshlar siyosati va uning o'g'il-qizlar hayotidagi aksi bilan yaqindan tanishdi va bu borada o'zlari bilan suhbat qilishdi. Matematika, axborot texnologiyalari yo'nalishiga ixtisoslashgan ta'lim muassasalarida ham bo'lishdi. O'tib ulkan asarlar oldim. Forumdan ulkan taassurotlar oldim. Ayniqsa Muhammad al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan axborot kommunikatsiya texnologiyalari maktabi faoliyati meni juda qiziqtirib qoldi. Yosh yigit-qizlarning izlanishlari, ixtirolari lol qoldirdi. O'z navbatda ularga yaratilayotgan shart-sharoitlar alohida e'tirofga loyiq. Men bu kabi keng ko'lamdagi forumda ishtirok etib, o'zim uchun juda ko'plab qiziqarli yangiliklarni kashf qildim. Jamiyatda mavjud bo'lgan masalalarni hal etishda aynan kreativ yondashuv, ijodiy fikrlar
ishlash, IT yechimlardan foydalanish dolzarb ahamiyat kasb etadi. Umuman, forumdagi ishtirokimiz davomida boshqa mamlakatlardagi tengdoshlarimiz bilan juda qiziqarli loyihalar bilan tanishdik. Juda qisqa, ya'ni 2-3 kun birga ishlashimizga qaramay, biz turli mamlakatlar ishtirokchilar bilan birgalikda bir qancha umumiy loyihalarni ishlab chiqishga muvaffaq bo'ldik. Qisqa muddat katta natijalar uchun yo'l ochdi. Forum orqali o'z fikri, bilimiga ega yoshlar kashf etildi. Demak, bu shunchaki uchrashuv emas, yangi O'zbekiston kelajagi uchun manfaatli bo'lgan muloqot maydoni bo'ldi. Forumda Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida yoshlar siyosati sohasida hamkorlikni kuchaytirish hamda umumiy hamkorlikning 2022-2023 yillarga mo'ljallangan yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Ma'lumot uchun 21-23 may kunlari bir vaqtning o'zida Andijon viloyatida O'zbekiston Qirg'iziston yoshlar forumi va Farg'ona viloyatida O'zbekiston Tojikiston yoshlar forumi o'tkaziladi.